Rossiyada bilsangiz Volga degan daryo bor. Rus xalqining odati sira bekor qolmaydi. Dam olish kunlari ham faqat baliq ovlaydi. Hammay baliq ovlar ekan rus yigiti Ivan ham. Oxir ko'ka qimirlab qarmoq torta boshladi. Qarasaki qarmoqda oltin baliq turibdi. Gapimni eshit Ivan bir nafas, tilagingni aytsang bas. Xohlasang 55 qop dollar sovg'a qilaman. Balki senga mashina yo qachoni kerakdir. Go'zallikda tengi yo'q bir jonona kerakdir. Tilagingni ayt Ivan, bajaradan barisin. Xohlasang yuboraman oldinga suv parisin. Ivan shoshilib o'ylanib qoldi shu vaqtda, oltin baliq tutdi, bu ham bo'lsa bir baxtda. Rus yigiti o'zini qo'lga olib bir pasda yagona tilagini baliqqa aytdi asta. Birgina tilagim bor, shuni bajarsang bo'ldi. Rossiya o'lkasiga o'zbeklar rosa to'ldi. Ketinglar desak hech quloq solmayapti. Ularning dastidan bizga ish qolmayapti. Shunday qilki o'zbeklar ketsinlar o'z yurtiga, borib qarasin ular paxta ipak qurtiga. Ivanjon, tilaging dilimni qildi xira, o'zbeklarni Rossiyadan chiqarishi iloji yo'q sira. Chunki qancha suvda suzib yugurganman, yelganman, Rossiyaga o'zim ham Sirdaryodan kelganman.